Agar do'konimizdan bugun xarid amalga oshiradigan bo'lsanglar, 100 mingdan yuqori narxdagi tovarlarimizni 20 ming so'm chegirmasi bilan olsanglar bo'ladi, qizlarjonlar. Shunaqa shimlarimizni ham, misol uchun, 199 minglik variantlarini 179 mingga, 130 minglik variantlarini bo'lsa 110 ming so'mga olsanglar bo'ladi-da. 110 minglik variantlarini bo'lsa 90 mingga olishinglar mumkin. Mana. Qaranglar, шортик larimiz ham bor. Buni shimi ham bor, шортик i ham bor. Шортик lar уже kam qolgan, qizlar. Kelinglar, ulgurib olib ketinglar. Mana bu shimlarimizni 130 ming ekan. Bularimizni atiga sizlar 110 ming so'mdan olsanglar bo'ladi. Yo'q, mana qaranglar, Xitoyniki. Bu yoq tarafda oq shimlarimiz ham bor mana. Oq jinsini hozirgi kunda hammasi yeb olishyapti. Bu yoqda yana ham assortiment ko'p, qizlar. Hammasi bir-biridan chiroyli, qizlarjonlar, ko'ryapsizlarmi? Sizlar ham bularni ko'rganda jinsinglar ko'p bo'lsa ham yana olginglar kelib ketyaptimi? Olinglar, qizlar, zarar qilmaydi. Mana.